avvalgi videolarda ishlab chiqarish imkoniyatlarini jadval ko'rinishida yozib u orqali mahsulotlarning ikki mamlakatdagi muqobil xarajatlarini hisoblagandik va qaysi mamlakat qaysi mahsulotni ishlab chiqarishda nisbiy afzallikka ega ekanligini aniqlagandik bu safar ham shunga o'xshash ish qilamiz faqat ishlab chiqarish hajmi emas balki mahsulotni ishlab chiqarishga ketadigan omillarni hisoblashdan boshlaymiz ishimizni mana bu jadvalda mamlakatdagi ishchi bir dona mahsulotni ishlab chiqarish uchun qancha vaqt sarflashi ko'rsatilgan ya'ni bu yerda mahsulotlarni ishlab chiqarish miqdori emas balki bitta mahsulotni ishlab chiqarishga sarflanadigan omil mehnat omili ya'ni vaqt berilgan masalan mana bu raqam a mamlakatdagi ishchi nechta o'yinchoq chiqara olishi emas balki bir dona o'yinchoq ishlab chiqarish uchun necha soat mehnat qilishi kerakligini bildiradi demak a mamlakatda ishchi bitta o'yinchoq yasashi uchun ikki soat vaqt kerak bo'lar ekan sarf bo'layotgan ishlab chiqarish omili bu mehnat mana bu raqam esa bir dona kamar ishlab chiqarish uchun a mamlakatdagi ishchi necha soat mehnat qilishi kerakligi yozilgan demak bir soat ketar ekan bitta kamar uchun b mamlakatda bir dona o'yinchoq uchun to'rt soat vaqt ketsa bir dona kamar ishlab chiqarish uchun uch üç soat vaqt ketar ekan keyingi qiladigan ishimiz mana shu jadvalni o'zimizga tanish bo'lgan ishlab chiqarish jadvaliga aylantirib olish buning uchun faraz qilamiz ishchilarning kunlik ish vaqti sakkiz soatdan iborat demak kunlik ish soati sakkiz soat endi shu jadvalni ishlab chiqarish jadvaliga aylantiramiz demak ishlab chiqarish jadvali demak mana bu bu a mamlakat bunisi esa b mamlakat bu qatorga o'yinchoqlarni yozamiz o'yinchoq bu qatorga esa kamar demak jadvalni hizib oladigan bo'lsak endi bu jadvalga bitta ishchi bir kunda nechta o'yinchoq yoki kamar ishlab chiqara olishni yozamiz demak birinchi qatorda o'yinchoqlar soni ikkinchi qatorda kamarlar soni videoni pauza qilib o'ylab ko'rishingiz mumkin a va b mamlakatdagi ishchilar bir kunda nechta o'yinchoq va kamar ishlab chiqara olishadi xo'sh demak a mamlakatda bitta o'yinchoq uchun ikki soat vaqt sarflansa mana bu jadvalga qarab hisoblaymiz demak sakkiz soatda ya'ni bir kunda to'rtta o'yinchoq yasash mumkin shunchaki sakkizni ikkiga ye bo'lsak yetarli demak to'rtta o'yinchoq endi shu mamlakatda bir dona kamar ishlab chiqarishga bir soat vaqt ketadigan bo'lsa bir kunda ya'ni sakkiz soatda sakkiz dona kamar ishlab chiqarish mumkin ekan istasangiz yana videoni pauza qilib b ustunni to'ldirib ko'rishingiz mumkin xo'sh b mamlakatda bitta o'yinchoqni yasash uchun to'rt soat vaqt ketsa bir kunda demak ikkita o'yinchoq yasash mumkin ekan ana endi kamarni hisoblaymiz agar bitta kamar uchun uch üç soat vaqt ketadigan bo'lsa demak bir kunda sakkiz taqsim uchta kamar chiqarish mumkin yoki sakkiz taqsim uchni yozish mumkin ikki butun uchdan ikki tarzda hozir ishlab chiqarish jadvalini to'ldirdik qaysi mamlakat qaysi mahsulotda nisbiy afzallikka ega ekanligini topish uchun ulardagi muqobil xarajatlarni solishtirib ko'rishimiz kerak demak endi muqobil xarajatlarni hisoblaymiz demak endi muqobil xarajatlar jadvalini tuzamiz demak yana jadvalni tizib olamiz demak bu o'yinchoq bunisi esa kamar bu a mamlakat bunisi esa b mamlakat istasangiz videoni pauza qilib o'zingiz muqobil xarajatlarni hisoblab ko'rishingiz mumkin demak a mamlakatda ish soatining hammasi o'yinchoq ishlab chiqarishga sarflansa to'rtta o'yinchoq ishlab chiqarish mumkin agar faqat kamar ishlab chiqariladigan bo'lsa maksimum sakkizta kamar ishlab chiqarish mumkin ekan mana bu jadvaldan foydalandik to'rtta o'yinchoqning muqobil xarajati sakkizta kamarga teng bo'ladigan bo'lsa bitta o'yinchoqning muqobil xarajatini topish uchun ikkala tomonni to'rtga bo'ladigan bo'lsak ikkita kamarga teng bo'lar ekan demak bir dona o'yinchoqning muqobil xarajati a mamlakatda ikkita kamarga teng ana endi kamarning muqobil xarajatini topish uchun mana bu tenglikning ikkala tomonini sakkizga bo'ladigan bo'lsak bitta kamarning muqobil xarajati to'rt taqsim sakkiz yoki bir taqsim ikkita o'yinchoqqa teng demak kamarning muqobil xarajati yarimta te, o'yinchoqqa teng ana endi b mamlakat uchun muqobil xarajatlarni hisoblaymiz demak b mamlakatda ish vaqti faqat o'yinchoq ishlab chiqarishga sarflanadigan bo'lsa unda ikkita o'yinchoq chiqarish mumkin ekan ikkita o'yinchoq agar ish vaqti faqat kamar ishlab chiqarishga sarflanadigan bo'lsa unda sakkiz taqsim uchta kamar ishlab chiqarish mumkin ekan demak ikkita o'yinchoqning muqobil xarajati sakkiz taqsim uchta kamarga teng bo'ladigan bo'lsa bir dona o'yinchoqning muqobil xarajatini topish uchun ikkala tomonni ikkiga bo'lamiz demak bir dona o'yinchoqning muqobil xarajati b mamlakatda to'rt taqsim uchta kamarga teng demak b mamlakatda o'yinchoqning muqobil xarajati to'rt taqsim uchta kamar buni boshqacharoq yozsa ham bo'ladi demak to'rt taqsim uchni bir butun uchdan bir deb yozsa bo'ladi demak shuncha kamarga teng ekan b mamlakatda o'yinchoqning muqobil xarajati endi kamarning muqobil xarajatini topamiz bitta kamarning muqobil xarajatini topish uchun mana bu tenglikning ikkala tomonini uch taqsim sakkizga ko'paytiradigan bo'lsak demak ikkala tomonni uch taqsim sakkizga ko'paytiramiz ko'paytiruv ikkita o'yinchoq barobar sakkiz taqsim uchta kamar ko'paytiruv uch taqsim sakkiz ikkala tomonni uch taqsim sakkizga ko'paytirdim demak bu bilan bu qisqarib ketadi demak ikki bilan sakkiz qisqaradi bu yerda to'rt qoladi demak bitta kamarning muqobil xarajati teng ekan uch taqsim to'rtta o'yinchoqqa demak bitta kamarning muqobil xarajati b mamlakatda uch taqsim to'rtta o'yinchoqqa teng ekan ana endi keldik qaysi mamlakat qaysi mahsulotni ishlab chiqarishda nisbiy afzallikka ega keling o'yinchoqdan boshlaylik qaysi mamlakat o'yinchoq ishlab chiqarishda nisbiy afzallikka ega buning uchun nima qilardik buning uchun har bir mamlakatdagi o'yinchoq ishlab chiqarishning muqobil xarajatini solishtirardik xo'sh a mamlakatda bitta o'yinchoqning muqobil harajati ikkita kamariga teng b mamlakatda bir butun uchdan bitta kamariga teng ekan demak b mamlakatda o'yinchoq ishlab chiqarish arzonroqqa tushar ekan bundan chiqdi b mamlakat o'yinchoq ishlab chiqarishda nisbiy afzallikka ega demak b mamlakat o'yinchoq ishlab chiqarishda nisbiy afzallikka ega nisbiy afzallik ana endi xuddi shu narsani kamar uchun hisoblaymiz a mamlakatda 1 dona kamar ishlab chiqarish uchun yarimta o'yinchoqdan voz kechiladi b mamlakatda esa 3 taqsim ta o'yinchoqdan voz kechilar ekan demak kamar ishlab chiqarish a mamlakatda arzonroq ekan bundan chiqdi a mamlakat kamar ishlab chiqarishda nisbiy afzallikka ega demak a mamlakat kamar ishlab chiqarishda nisbiy afzallikka ega qiziq joyi shundaki qarang o'yinchoq ishlab chiqarishda b mamlakat nisbiy afzallikka ega ekan ammo mutlaq afzallik mana bu jadvalga qaraydigan bo'lsak a mamlakatda ya'ni a mamlakat o'yinchoqni b mamlakatdan ko'ra ko'proq chiqarar ekan bdagi ishchi ikkita o'yinchoq chiqarganda adagi ishchi to'rtta o'yinchoq chiqarar ekan shunday bo'lsada bu o'yinchoq ishlab chiqarishda b mamlakat ixtisoslashishiga to'sqinlik qilmaydi chunki b mamlakatda nisbiy afzallik bor chunki u arzonroqqa chiqaradi a esa o'zining imkoniyatini kamar ishlab chiqarishga qaratgani ma'qul avvalgi videolardagi misollardan farqli jihati shundaki bu yerda gapni a va b mamlakat ikki mahsulotni nechta chiqara olishdan emas balki bitta mahsulotni ishlab chiqarish uchun necha soat vaqt ketishi haqidagi ma'lumotdan boshladik keyin esa undan ishlab chiqarish jadvalini tuzib oldik ya'ni mamlakatlar har qaysi mahsulotdan maksimum nechta ishlab chiqara olishini aniqladik keyin esa mahsulotlarning muqobil xarajatlarini hisobladik va oxirida qaysi mamlakat qaysi mahsulotda nisbiy afzallikka ega ekanligini aniqladik